Assalomu alaykum do'stlar. Bugun darsimizni 3-chi soni, ya'ni svetokorreksiyaga kirib boramiz. Xo'p, svetokorreksiya nima degani? Svetokorreksiya bu rang tasnifi desa bo'ladimi o'zbek tilida? Shunga yaqinroq so'z. Xo'p. Svetokorreksiyada asosan video montajda svetokorreksiya qanaqa rol o'ynaydi degan savollarga qisqacha javob bersa bo'ladi. Eng katta va eng muhim rolni aynan o'sha svetokorreksiya rol o'ynaydi. Chunki aytaylik xromakey bilan yo o'sha har xil fonlar bilan ishlaganingizda ham svetokorreksiya juda chuqur rol o'ynaydi. Qani bo'lmasam boshladik. Da Vinci Resolve'dan aytgancha, kecha kuni Da Vinci Resolve'da obnovit qildim. 17.4.3 versiyasi chiqibdi. Yomon emas, zo'r. Color grading. Hop, mana yangi proyekt ochib oldik. 1080 24 kadr, 24 kadr. Men sizlarga ko'rsatib berish uchun, ko'rishim uchun log formatdagi videolar kerak, chunki S-logdagi formatda sizga ko'rsatib bermasam tushunishingiz qiyin bo'ladi. Hop, mana topdim. Blog formatdagi videoni endi download qilamiz. Aytgancha, stock videolar kerak bo'ladi ham bo'lsa, men shu Pixelsga kirib sketchas qilaman. Qanaqadir qulay platforma. Biz o'zimizga kerakli log formatdagi kadrda ovoldi. Xo'p, endi svetokorreksiya qilamiz buni. Jiccha sekinlashtirsa, chiroyliroq chiqar ekan. Endi mana mana 10 tarafdan 3-chisi color grading, ya'ni o'sha svetokorreksiyaga javob beradi xon qator bo'ladi. Xo'p. Nima qilamiz? Xo'p, klippiga bosamiz. Klippida mana tanlab olgan klipimiz turibdi. Xo'p, bizga kerak bo'ladi uzunligi kerak bo'ladi.
uzluyu da hazır geç uçur mənli artırsın efekti kere böyle birinci bölüm ben nama kılaman color grading'e girgenimde birinci bölüm nama kılaman hop birinci oyunda maniki rusça nakam davinci resolve'm preobrazovanie cvetovo pranstranstvani solaman kadrga hop vxodnoye cvetovoye pranstranstvo degan joyida mana bu yerda qisqa qilib yozib qo'ygan hop korreksiyani slogdan chiqarilyapti hozir log formatdan tabiiy ranglarga olib o'tib olyapti faqat bitta qaysi kamera nimasidan foydalanasiz rang anaqa qilishidan deyapti so'raydi mana siz tanlab o'ziga yoqqanini sekin qo'yib olasiz hammani dada har xil bo'ladi eng zo'ri hozir birinchi o'chirda qo'yiladi hamda eng zo'ri Black Magic ne film generation yana bor edi mana Black Magic Design Film Generation 1 ga qo'yib oldik. Gen 1. Hop. Keyin vhodnaya gamma, gamma va shkala deydi. Shu vhodnaya gammani to'g'rilab olamiz. Bu cvet korreksiyada har bitta detalga ahamiyat qilish kerak chunki qabul qilib olayotgan odam aytaylik zakazga ishlayotgan bo'lsangiz qabul qilib olayotgan odam siz ko'rmay qolgan narsani ham ko'radi men siz montajyor bo'ling boshqa bo'ling Arada biraz derslerim kop getip kaldı. Cidce sağlığı bilen mamma bulup kalıp ders alalmaya kaldım inşallah. Derslerde tutatmayımız bu da halese. Şimdi bundan bağı ders sıfatı demezdi. Kek bir def proyekti montajını birlerleş otken dersem şuna kadar geldim. Ozgina joylari qolib ketgan ekan. Darslarda kak birlalashib bitta proyektni montaj qilishga harakat qilaman. Xudo xolasa Xo'p. Nazine ne işi var buna? Efekti de peki tamiz. Şimdi biz efekti kereyemez. Ana orqa taraf oqini bo'layotgan bo'lsalaring, ana qilyapti, yaltillatib yuboryapti shu oqni. Ana qilmoqchiman. Bitta. Ozgina. Ey, o'tib ketib qoldi. Ha.
Abdullah yine bunlar normal yine çün duru bu değil. Bunun çocuğu da o zaman hiç çıkıp bu ki çün durmasına. Bunun çıkıyor işimiz efektiyle preobrazovanie цветового пространства deb qo'yganimiz o'sha log formatdan aytaylik o'zingizni olgan formatingizdan цветовой korreksiya глубина цветани ancha bunaqa kirishi chiqishi o'rtadagi gammasi bularni qancha montaj qilib ko'p o'rganganingiz sari o'rganib borasiz shularga ana qiladi javob beradi mana mana shu vhodnoye цветовое пространство black magic film gen bir qilib qo'ydi vhodnaya gamma keyin vhodnaya vhodne mana kirish va chiqish пространствосi bilan gammasi deyapti ikkosini to'rosini har xil qilib qo'yib oldim chunki o'sha o'zgartirganlaringda o'zi boshqacha naqada ranglar o'zgaradi o'zi sekin faqat buni tushunib olish uchun bir ikki marta yaxshilab kirib chayib netib man o'zimda ham bo'lgan chayib qo'yaverardim keyin to'g'irlardim shunaqa qilib o'rganib olasizlar hop endi bu yoqda krivi bu ranglar o'sha krivoy deydi nima tushuntirsam bo'ladi ranglarni shkalasi deydimi nima deydi shunaqa mana bu pitlar bilan oborib deb bossalaring bu yerda ko'rsatib beradi faqat bunda professionallar ishlaydi hozir man o'zim ham deyarli ishlaganim yo'q bunda gohida vaqti kelib qoladi o'tirib ishlayman uzil mana mana bu narsa uzil bo'ladi bu judayam roli katta sveta korreksiyada chuqur sveta korreksiya qilinayotgan vaqtda bu uzillardan foydalangan holatda ancha ishlar qilsa bo'ladi aytaylik mana man sizlarga hozir yangi uzil ochaman korreksiya uchun hop buni olib tashladim mana eski holati hop mana sveta korreksiyadan keyingi holat endi mana bu uzilni o'zgartirmoqchi bo'lsam aytaylik u orqadagi bunaqa yoqmay turibdi hozir bilayotgan bo'lsalaring mana mana shu bitta uzilni o'zida o'zgaryapti agar bu uzilni man uzib qo'yadigan bo'lsam bu eski holat agar bu через bu olib ketadigan bo'linsa bu uzilda xromakeylar bilan ishlatsa bo'ladi to'rka film effektlar qilsa bo'ladi ko'p narsadan foydalansa bo'ladi endi первичный грейдинг цветовые круги deganda bu ham asosiy fragmentlarga kiradi hop temperatura o'sha mana uzil kerak emas udalik qilib yuboraylik bitta uzil ishlab turaylik hozircha hop harorati videoni harorati mana ko'tarib tushiryapman bilayotgan bo'lsalaring mana videoda harorati o'zgaryapti bizga haroratini ozgina ko'paytirsa yetadi 100 attenik deganda mana kamalay sveti bo'yicha o'zgarib ketaveradi qizildan ko'kkacha yashilgacha hop kontrast kontrast ko'pchilik bilsa kerak bizga kontrast pastroq narsa kerak shunda kinoshniyroq chiqadi hop o'sh bu plyonkani ustidagi yarkisti deydimi shunaqangi o'xshagan narsa средний тона mana o'zgarayotgan bo'layotgan nusli qanaqadir o'tkirroq effekt berib qo'yadi HDRga o'xshab bizga bundan ozgina ko'p bas 10 versa yetadi
Hop. Usulüne cveta. Usulüne cveta gerek. Bunu köpbez 10. Çünkü o zaman rengi kıvardık. Hop. Korongulik. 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 Yakşı. Hop. Sayalar. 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 Yapışımız gerek. Sayalar da az yine. Svetlitone. Yorqin tonlar. Bu joyda turgani ma'qulroq ekan. Nasishinist. Bilasizlarmi joyda ekan. Ranglar. O bizga o'rtasi kerak. Ko'payib ketmagan holatda. Endi polutana. Bunu striker. Bunlar hakkında keyingi derslerde utamız. Çünkü ucu. Hop, ben onun için örgüt butamam. Повышение риск деген нәрсе бу видеода риск кестені көтереді. Көп көтермеслікті тавсия қыламын, чөнки видеода качествосы бұзылып кетеді. Хоп, енді ескі халаты білән салыштырамыз. Solishtirsa bo'ladi. Yangi timeline ochaylik. Timeline 2. Настройки временной шкалы и кирип. Instagram формат.
kolları grading'ini çalıştırış üçün İki kadar da birleştir o halde. Şimdi korasla oluyor. Şunu da korun duruyor. Dur. Bunu falan ekran kına kına. Bu color grading'den keyin sözde karakterin bu sözde karakterden aldım. Endi keyingi darsga xudo xolasa chroma keylar bilan ishlashni o'rganamiz. Dars bas endi bir yo'l o'sha videolar bilan montaj qilishni o'rganib ketsa yaxshi bo'lsa kerak menimcha. Xudo xolasa bugungi Cvikta korreksiya dersini birinci kısmı Xudo xolasa tugadi. Keyingi derslerde görüşkünce salomat bo'linglar. Omad hammaga.